assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar kanalimga xush kelibsiz bugun e'tiboringizga tovuq go'shtidan kotlet tayyorlashni ko'rsatib beraman bizga kerak bo'ladi 1 kg tovuq go'shti qiymati, 1 dona piyoz qirg'ichdan chiqarilgan 3 osh qoshig'ida galeta uni ya'ni suxarik qotgan non 1 choy qoshig'ida tuz 1 choy qoshig'ida zira 1 choy qoshiqda qizil qalampir va 1 choy qoshiqda zardachal solamiz undan keyin esa 4 osh qoshig'ida tomat va 1 dona tuxum solamiz azizlar va yaxshilab aralashtiramiz ko'rib turganingizdek mana qo'lda yaxshilab aralashtirib e, urib urib olaman mana bunaqa qilib yaxshi e, qotib bir biriga jipslashihi uchun va undan keyin yarim soat tindirishga холодильникka qo'yaman yarim soatdan keyin mana shunaqa qilib kotletchalarni o'g'irlab yasab oldim va qizib turgan yog'da qovurib oldim qolganlarini ham mana mana shunaqa qilib qizdirib ikki tomonini qizarguniga qadar pishirib oldim aziz do'stlar juda ham oson va mazasi ham ajoyib bo'ladi azizlar mana tayyor bo'lgan tovuq go'shti qiymasidan tayyorlangan kotletlarni dasturxonga tortiq etdim azizlar sizlar ham albatta tayyorlab ko'rishlaringiz <laughs> mumkin retseptini opisiyada yozib qoldiraman bundan tashqari instagram sahifamda ham retsepti yozilgan azizlar e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling